Assalomu alaykum kanalimizning obunachilari, ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Mana shunday to'qli so'liqni zo'ridan, yarchkalaridan boqaman degan obunachilarimizga dahshatlaridan, zo'rlaridan yetib kelgan obunachilar. Videoni boshidan bittadan like bosib, kommentariyaga yaxshi fikrlar qoldirib tursalaring, Xudo xohlasa bugunga bir 9 dona qo'yiladi. Zo'rlaridan, dahshatlaridan, yarishkalaridan yetib kelgan obunachilar mana. Qo'yiladi. Bir boshdan video obzorini qilaveramiz. Bir dona kattasi bor, 8 dona kichikrog'i bor. 8tasini narxi alohida bo'ladi, bitta bo'g'ozda narxi alohida bo'ladi obunachilar mana. Bu bitta bo'g'oz obunachilar mana. 8tasi mana. Jonivorlar mana. O'sha mana oq yuz, quloqlari 19-20 chiqaveradi mana shuniki ham mana. Jonivorlar mana. Hammasini sifatlari zo'r. Bo'ylariga kelsak 75-80 atrofida bo'ylari. Quloqlari hammasiniki butun, uzun-uzun quloqlari ham. Quloqlarini eng uzuni 20, eng kami 18 chiqaveradi obunachilarni. 17-18 chiqaveradi eng kami. Uzuni 20 plyuslari ham bor obunachilar mana. Sifatlari zo'r. Hammasini sifatlari zo'r. Garantiyalarni bir haftaga qilib beramiz mana. Jonivor. Sifatlari hammasiniki zo'r. Hammasini dumbog'ochlari, kallalari, quloqlari zo'r hammasini. Bo'ladi, narxiga kelsak obunachilar, narxi 8 ta to'qli so'liqni narxini 5 million 500 ming so'mdan dastlabkasi ichida qilib, chiroyli qilib olib borib yetkazib beramiz. Bitta bo'g'ozimizni 7 million 500 ga beramiz. Mana tug'oy deb turibdi obunachilar mana. Bir hafta 10 kun ichida tug'ib yuboradi mana. Hammasini mana bu to'qli so'liqlar hamma Xudo xohlasa may oylarida qo'chqorni qo'shib qo'ysalaring, Xudo xohlasa hammasi qochaveradi obunachilar. Mana bitta tiyanshan bor mana. Bitta tiyanshanni ham qulog'i 19. Hammasini sifatlari zo'r. Hop. Telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar, laykni bosib, kommentariyaga yaxshi fikrlar qoldirib turish esdan chiqmasin. Sog' va salomat bo'linglar. Videolarimiz davomida xato kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Sog' va salomat bo'linglar.